Мен бір нәрсені түсінбеймін. Намынша у тез жайлашып алды. Тимур аға, хазір шығып гапырмасаңыз, түрлі хил мишмишлер тарқалады. Адамдарды білесіз у. Эй, халсам білем, рахбариятта гапырышама. Тоғрысы, мен хеш тілі тақынчоқ тақышқа қызықпағанмын. Тақпағанмын. Тичлеймін. Өзің жақсымсың. Ха. Оғлымның досты жоқ, немеге түсінбейсіз? Қайырды бұл сенім. Сені жүдем яқшы көремін. Ассаламу алейкум. Кірсем мәлім? Алейкум ассалам. Кірін. Йоңызге біттілтімос білен кегендім. Хоп, беймалар, келін. Йо, жүрді кепіра веремін. Әгер ілочіз бұсы, менге бір нече күнге жауап бер оласыз ма? Қайырге? Өзбекистанге барып кемақчы ма? Oğlumu sağındım. İltimas. Şuna kadın ya. Oğlayıcı ismini miydi? Baburcan. Meyla. Hop. Murat Keytaman, hemen sen taşkilaştır bir adam. Rahmet. Hayat Kençü. Sizga arzimas sovg'a. Sovg'a? Rahmat. Siz bormaysizmi O'zbekistonga? Yo'q. Meni bu yerda qiladigan ishlarim bor. Unday bo'lsa, men bugun ketishim oldi shaharni aylanmoqchi edim. O'g'limga sovg'alar olmoqchi edim. Ishlaringiz bo'lmasa, siz ham borishingiz mumkin. Xohlasangiz. Xo'p. Keldim. Dadası. Hey. Jon dadası. Akbar aka. 10 kundan beri shu ahvoldasiz. Buni ustiga ovozingiz chiqmaydi. Sizni ko'rib men siqilib ketyapman. Bunaqa ichingizga yutmang. Gapiring. Kechiring meni Akbar aka. Bolamiz uchun kechiring. Sizga nimadir bo'lsa biz nima qilamiz? O'g'limizni o'ylang. Iltimos, gapiring Akbar aka. Qachongacha bunoqa ichingizga yutib yurasiz? Kasal bo'lib qolasiz-ku bunoqada. Avvallari hech qachon sigaret chekmagan odam 10 kundan beri sigaretni tindirmaysiz. Bilaman, hamma ayb menda. Men xato qildim. Hammasini boshidan boshlasak bo'ladi-ku. Shu bolamiz uchun, siz uchun harakat qilaman. Faqat meni kechiring. Biror nima deb gapiring. Thank you.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kutib qolmadingizmi? Lekin vatanni sog'inganingiz bergan sog'ingizdan bilindi. Ketdikmi? Thank you.
yaxshi-yu, lekin faqat bitta narsa so'rasam maylimi? Mayli. Nimaga meni birinchi kun ko'rganingizda haydab solgansiz? Men bu haqida gaplashishni xohlamayman. To'xtang. To'xtang. Nimaga xohlamaysiz? Nimaga o'zingizdan boshqani eshitmaysiz? Nimaga faqat siz aytganingiz bo'lish kerak? Nimaga bunchalik egoistsiz? Sizga gapiryapman. Balki menga o'shanda qattiq botgandir. Umringda birinchi marta ko'rib turgan odam, ey yo'q, be yo'q, senga qo'pol munosabatda bo'lsa. Men o'zingizni o'rningizga qo'yib ko'ring. Men unda seni birinchi marta ko'rmagandim. Qayerda ko'rgansiz? Toshkentdami? Toshkentda ishlab yurgan paytimmi? Balki qishloqda ko'rgandirsiz. Qayerda ko'rgansiz? Balki qishloqda ko'rgandirsiz, a? Gapiring. Xo'p. Tushingizda ko'rishga ko'ribsiz. Meni nima aybim bor? Endi biz chet elda ham mehmonxona quramiz. Tabriklayman. Rahmat qizim. Yana bitta gap. Ha. Men seni Olimxonning o'g'liga kelin qilishga va'da qildim. Ramaz! Seni şunun için katta kılgan budum. Hey! İkki biremem misin? Ha? Oğlum hanlı oğlu gel. Kon ayağını boğla bu zatama. Yap tamam. Bo'pti. Siz aytgandek bo'lsin, mayli. O'sha yigitga tegaman. Ammo to'ydan keyin ajrashaman. Baribir Timurga turmushga chiqaman. Qanaqa sevgi? Nimalar deyapsan? Nima men ahmoq odamga o'xshaymanmi? Siz meni tushunmabsiz, Masur aka. Ko'ngilga buyruq berib bo'lmas ekan. Uzr. Menga qara. Amaliyaning yuragi kasal. Yurak parogi bor. Senga aytdimmi? Unga ortiqcha hayajonlanish hatto tug'ish ham mumkin emas. Bir umr nogiron xotin bilan yashab farzandsiz o'tishga rozimisan? Roziman. Bu
Uni shunchalik sevarmidingiz? Go'zalim, qara, mana bu yerda ishga e'lon bor ekan. Bor, ko'rsam bo'lar ekan, ha? Bor, ko'ring. Mana bu do'konga ishchi qidirishayotgan ekan. Unga ham o'tib beraman. Kim ekan? Bo'lmasa. Hozir. Dadang to'yona qilib berdi. Voy. Yo'g'i? Qani bir ko'raychi? Nima ekan? Yo'yo. Meni shaxsiy narsalarim. Shaxsiy? Ber meni ham ko'raychi. Yaxshi sovg'a. Ishlatamiz. Timur aka. Meni kechiring. Seni nimaga? O'zimni aybdor his qilyapman. Sen nimaga aybdor bo'lasan? Xo'sh. Nimang bor ishga? Hozir olib kelaman. O'zingga qan? Meni qornim to'q. Yo, qiziq bo'ldi-yu. Ovqatlanganman. Hmm.
Timur aka? Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum assalom qizim. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat qizim, rahmat, rahmat. Yaxshiman. Ishlaring yaxshimi? Yaxshi. Senga shu hayot yoqyaptimi qizim? Menda hammasi yaxshi dada. Bu men hayotim. Qarorim qat'iy. Rahmat so'raganingiz uchun. O'zingiz ehtiyot qiling. Amalia. Nima qilib o'tiribsan? Bularni nega yoyib olding? Sizga ozroq yordam bo'ladi. Pulingiz ko'payib ketsa, zo'rini olib berasiz. Oling. Ola. Bular seniki. Qolganini o'zim hal qilaman. Xo'p. Sen mi burada? Yürmesin ayet veremem. Gel. Hullas. Bugün ahırı taptım. Yok he. Rostan mı? Vay Rostan mı? He. Kandey? Zor iş. Harici. Vav. Rostan. Birgi gitamız. Vay. Bugün keç bok kaptı. Gitamız mı? Xo'sh. Keyin nima bo'ldi? Thank you.
ki? Nega mendan beri ketding? Keyinroq aytmoqchi edim. Doktorlar aytdi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yaxshi niyat qilaylik. Bu yerda unday deb yozilmagan. Men ona bo'lishni xohlayman. Bolalarimiz bo'lishini. Siz ham xohlaysiz-ku? Men undan ko'proq sen yo'qotishdan qo'rqaman. Yaxshi niyat qiling. Siz faqat yonimda bo'lsangiz bo'ldi. Nega menga aytmading? Gapir! Kechiring. Timur aka, meni kechiring. Yo'q. Men unday qila olmayman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Siz faqat meni yonimda bo'ling. Timur aka, nimalar qilyapsiz? Qo'y yuboring. Timur aka. Meni qarorim qat'iy. Men fikrimni o'zgartirmayman. Hech kim o'zgartira olmaydi. Hatto siz ham. Tabriklayman, ota bo'ldingiz. Rahmat. O'g'il farzandli bo'ldingiz. Ayolimchi? Ayolingizni asrab qola olmadik. Sizga mana buni berib qo'yishimni iltimos qildi. Oling. Sabrli bo'ling, bandali ekan.
siz bormaysizmi O'zbekistonga? Yo'q. Meni bu yerda qiladigan ishlarim bor. Meni ishlarim ko'pmish. O'zi qiladigan hech ish yo'q. Faqat o'tiradi xonasida. Yana ishlarim ko'pmish. Kemasang kim? Agar bilsangiz yaxshi qiz. Birovni orqasidan gapirish juda ham yomon narsa. Siz? Xuddi o'zi. Ha ha ha.